Jamiki ro'zador aka-ukalarim nomidan, aziz va munis hokisor o'zbegim ayollariga. Dunyoning hayoyu sharmi sizniki, shirinlik va hamda garmi sizniki. O'zbegim ayoli unutmang aslo, tutgan ro'zamizning yarmi sizniki. Zo'rbazo'r turamiz saharga arang, tayyor ovqatga ham qilamiz tarang, uyg'otasiz yalinib bizlarni qarang, tutgan ro'zamizning yarmi sizniki. Kunduzi tengma-teng to'kasiz terlar, sizsiz qurib qolar ekinu yerlar. Bildim joningizni nega 40 derlar, tutgan ro'zamizning yarmi sizniki. Biz tutgan ro'zani siz ham tutyapsiz, gaz yo'q o'chog'ingiz tutun yutyapsiz. Hamon kelajakdan umid kutyapsiz, tutgan ro'zamizning yarmi sizniki. Aslida Allohning rahmati sizsiz, biringiz qaynona, kelinsiz, qizsiz. Bilmadim ahvol ne bo'lardi sizsiz. Tutgan ro'zamizning yarmi sizniki. Bu haqda yozgandim, yana qaytaman. Tashakkur aytaman, qayta qaytaman. Kimgadir yoqmasa baland aytaman. Tutgan ro'zamizning yarmi sizniki.